Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugundan boshlab siz bilan O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fuqarolik jamiyati fanini o'tishni boshlaymiz. Birinchi mavzumiz quyidagicha. O'zbekiston milliy taraqqiyotining yangi bosqichida fuqarolik jamiyatining shakllanishi va rivojlanishi deb nomlanadi. Reja 3 ta rejadan iborat. Birinchi rejamiz fuqarolik jamiyati fanining predmeti va obyekti. Ikkinchi reja fuqarolik jamiyati fanining tushunchalari, qonuniyatlari va boshqa ijtimoiy gumanitar fanlar bilan o'zaro bog'liqligi. Uchinchi reja fuqarolik jamiyati taraqqiyotining yuqori bosqichi deb nomlandi. Mavzuning dolzarbligiga kelsak, fuqarolik jamiyati fani jahonda bir necha minglab yillar davomida yig'ilgan umuminsoniy qadriyatlarni hozirgi umuminsoniy va demokratik qadriyatlar bilan uyg'un holda o'rganishi va ulardan xulosa chiqarishi tufayli yosh avlodni shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Fuqarolik jamiyati qanday jamiyat? Fuqarolik jamiyati bu ijtimoiy siyosiy masalalarni hal etishda faol qatnashadigan, huquqiy hukmdor bo'lgan, fuqarolar va davlat hamkorlikda ishlaydigan jamiyatdir. Fuqarolik jamiyati fanini o'rganish ta'lim tizimiga kiritilishiga keladigan bo'lsak, Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 10-sentyabrdagi 616-qaroriga va Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining 18-sentyabrdagi 352-qaroriga muvofiq ta'lim tizimiga kiritildi. Nima uchun ta'lim tizimiga kiritildi? Sababi, hozirgi davrga kelib, dunyodagi rivojlangan mamlakatlarda fuqarolik jamiyatining qurilganligi, mazkur jamiyat siyosiy instituti sifatida huquqiy davlat bunyod etilganligi demokratiya qurish yo'lidan ketayotgan davlatlarni qiziqtirmoqda. Shuning uchun ham o'tish davrida yashayotgan mamlakatlar fuqarolik jamiyatini nafaqat ijtimoiy model sifatida, balki uni ta'lim tizimiga joriy etish asnosida yosh avlodni shakllantirish omili sifatida ham e'tirof etmoqda. Shu sababli O'zbekiston Respublikasida ham fuqarolik jamiyati fani ta'lim tizimiga kiritildi. Fuqarolik jamiyati fani boshqa fanlar qatori ijtimoiy gumanitar fanlar bilan uyg'unlikda rivojlanadi. Ularga qaysi fanlarni kiritishimiz mumkin? Bular O'zbekiston tarixi, falsafa, milliy g'oya, iqtisodiyot nazariyasi, ma'naviyat asoslari, madaniyatshunoslik, huquqshunoslik, sotsiologiya kabi fanlarni kiritishimiz mumkin. Fuqarolik jamiyati tushunchasi bu kishilik jamiyatining asrlar mobaynida shakllangan tafakkur mahsuli bo'lib, inson huquqlari va erkinliklarining holati bilan belgilanadi. Fuqarolik jamiyatining poydevorini yaratish va uni amalda shakllantirish uchun avvalo u haqdagi g'oyalar genezisini, asoslarini bilish lozim. Fuqarolik jamiyati asoslari quyidagilar: iqtisodiy asos, ijtimoiy siyosiy asos, ma'naviy asos, huquqiy asoslarni aytishimiz mumkin. Har biriga to'xtaladigan bo'lsak, iqtisodiy asos. Bular mulk shakllarining xilma-xilligi, iqtisodiy pluralizm, ko'p o'qlatlilik, erkin bozor munosabatlari, xususiy mulk daxlsizligi va shu kabi asoslarni aytamiz. Ijtimoiy siyosiy asoslarga fuqarolik jamiyati qurilayotgan davlatning mustaqil va suverenligi, hokimiyatning uchga bo'linishi, siyosiy pluralizmning mavjudligi va boshqalar kiradi. Huquqiy asosga erkinlik, tenglik, adolat qadriyatlarining qaror topishi va shu kabilar. Ma'naviy asosga esa o'z qadr-qimmatini har qanday tajovuzkorlardan himoya qila olish qobiliyatining shakllanganligini kiritishimiz mumkin. Fuqarolik jamiyati fanining obyekti bu rivojlangan mamlakatlarda va O'zbekistonda fuqarolik jamiyatining shakllanish va rivojlanish jarayoni hisoblanadi. Fuqarolik jamiyati fanining predmeti bu uzoq va bosqichma-bosqich tarzdagi tarixiy rivojlanish natijasidan iborat bo'lib, fuqarolik jamiyati shakllangan va rivojlangan oraliq davr bir necha avlodlarning yangi jamiyat qurishdagi ishtiroki, jamiyatshunos olimlarning bu jamiyatni rivojlantirishga doir nazariy ishlanmalaridan iboratdir. Olimlar va mutaxassislarning fikriga ko'ra,
fuqarolik jamiyatining rivojlanishini 3 bosqichga bo'lib o'rganamiz. Birinchi bosqich shartli ravishda 16-17 asrlarni o'z ichiga oladi. Bu davrda fuqarolik jamiyatining iqtisodiy, siyosiy, mafkuraviy asoslari yaratildi. Ularga sanoat va savdoning rivojlanishi, ishlab chiqarish turlarining ixtisoslashuvi, tovar-pul munosabatlarining rivojlanishini kiritamiz. Ikkinchi bosqich 18-asr oxiridan 19-asr oxirigacha davom etdi. Bu davrda eng rivojlangan mamlakatlarda umumiy yuridik tenglik va erkinlik, iqtisodiy erkinlik va dastlabki kapitalizm ko'rinishidagi fuqarolik jamiyati shakllandi. Uchinchi bosqich 19-asr oxiri va undan keyingi davrni o'z ichiga olib, barcha odamlar ijtimoiy kelib chiqishi va mavqedan qat'iy nazar jamiyat hayotining huquqiy jihatlarida teng ishtirok etadilar. Qator huquq va erkinliklarga ega bo'ladilar. Fanni o'qitishdan maqsad: talaba yoshlar ongida fuqarolik jamiyatiga doir tasavvurlarni singdirish, ularda jamiyatni rivojlantirishga doir mustaqil fikrlash ko'nikmalarini shakllantirish, vatanga sadoqat his-tuyg'ularini yuksaltirishdan iboratdir. Fanning vazifalarini quyidagilarda namoyon bo'lishini ko'ramiz. Bular: jahon tajribasi va milliy voqelikni o'rganish asnosida fuqarolik jamiyatiga doir konsepsiyalar mazmun mohiyatini ochib berish. Keyingisi, talabalarga fuqarolik jamiyatiga doir tushunchalarni tahlil qilishda, unga doir nazariyalarni o'rganishda har tomonlama ko'maklashish, ularning jamiyatga doir qarashlarini boyitish. Talabalar ongiga fuqarolik jamiyati qurish jarayonida paydo bo'ladigan muammolar va ularning yechimlariga doir bilimlarni singdirish. Talabalarga fuqarolik jamiyatiga doir nazariy ishlanmalarni tahlil qilish ko'nikmalarida yordam berish. Shu bilan birga taraqqiyotning o'zbek modeli va fuqarolik jamiyatini barpo etishning ilmiy, metodologik asoslariga doir bilimlarni o'zlashtirishlariga ko'maklashish kiradi. Keyingisi, bu talabalar ongini fuqarolik jamiyatining ma'rifiy va ruhiy asosi, milliy ma'naviyatni tiklash va uni rivojlantirishga doir bilimlar bilan boyitish. Kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyat sari tamoyilning mazmun mohiyatini tushuntirib berish. Adolat, qonun ustuvorligida tamoyilining mohiyati va ahamiyatiga doir bilimlarni talabalarga berish. Saylov huquqi erkinligi fuqarolik jamiyatining muhim mezoni ekanligini talabalarga asoslab berishdan iboratdir. Har bir fan kabi fuqarolik jamiyati fanining ham o'z qonuniyatlari bo'lib, fuqarolik jamiyatining shakllanishi va rivojlanishi to'g'risida umum e'tirof etilgan qonuniyatlarni ikki guruhga ajratamiz. Bular quyidagilar. Birinchisi, fuqarolik jamiyatining shakllanishi va rivojlanishi to'g'risida umum e'tirof etilgan qonuniyatlar. Ikkinchisi esa har bir mamlakatlarning milliy va tarixiy rivojlanishidagi o'ziga xos jihatlarini hisobga oladigan qonuniyatlarni aytamiz. Fuqarolik jamiyati fanini o'qitish bir qancha metodlar asosida amalga oshiriladi. Ular quyidagilar: ilmiylik, tarixiylik, mantiqiylik, tizimiylik va qiyosiy tahlildir. Ularni birma-bir ko'rib chiqadigan bo'lsak, ilmiylik fuqarolik jamiyati to'g'risidagi g'oyalar, nazariyalar, zamonaviy konsepsiyalarni tahlil qilish asosida uning metodologik nazariy asoslarini ko'rsatishga intiladi. Tarixiylik fuqarolik jamiyatining shakllanishining tarixiy bosqichlari, ularning o'ziga xos xususiyatlarini tahlil qilgan holda jahon tajribasida erishilgan yutuqlardan foydalanish asosida tahlil etish. Mantiqiylik metodi fuqarolik jamiyati shakllanishining genezisidan to bugungi holatigacha bo'lgan jihatlarini, asosiy belgilari, omillari, tamoyillari, funksiyalari, uzviylik asosida tahlil qilishga aytiladi. Fuqarolik jamiyati ham bir qancha kategoriyalarga ega. Fuqarolik jamiyati kategoriyasi tarixan insoniyat rivojlanishining shunday bir alohida yo'nalishini aks ettiradiki, u har bir davrning o'ziga xos mutafakkirining oqilanalik, erkinlik, farovonlik va adolat hukm suruvchi ideal jamiyat modelini yaratishga intilishi bilan tavsiflanadi.
davlat